bir şeyh şagirdlariga aytgan ekanlar. Har 100 yılda Allah Teala bu insoniyatni jaholatdan qutqarib, jarlikdan olib chiqadigan, adolatni o'rnatib, mazlumlar haqqini olib beradigan bir buyuk inson jo'natadi deb. Shunda shogirdlari so'rashadi, ustoz, hozirgi 100 yillikda kim o'sha kishi? Bilsangiz, ayting, xizmatini qilaylik, yoniga boraylik desa, ustoz aytadiki, shu joyda xato qildingiz. Siz o'sha insonni o'zingizdan tashqaridan qidirib boshladingiz. Aslida o'sha inson menman deb harakat qilishingiz kerak. Shogird umumiy yoshlarga men mana shu narsani aytgan bo'lardim. 100 yilda keladigan eng buyuk inson sizsiz. Shuni his qiling, shuni tushuning.